Xo'sh, biz sizlar bilan hafta davomida qanday vazifa bajardik, kim aytadi? Kim? Qani? Qani, Dinaraxon? Loyiha ishi bajardik. Necha bosqichda? To'rt bosqichda. Bugun shu loyihani tugatamiz. Hammada tayyormi? Nima qilishimiz kerak edi aslida loyiha ishida? Do'stimizga, o'rtog'imizga loyiha ishida tavsiya. Qani, yon daftarchalaringizni ko'taringchi, hammada bormi? Birinchi guruh, qani? Barakalla, eng chiroyli taqdimotimiz. Oh, yarim oy. Shahjahon, yarim olma iPhone. Oho, chiroyli. Kamronbek, yasadingizmi shunaqa chiroylisini o'zingiz, a? Yo sotib oldingizmi? Menimcha, buni yasaganlar shekilli. Ha, zo'r, barakalla. Taqdimotingizni ko'rsatib yuboring ochib. Aha, yana bizda eng chiroyli ishlar kimda bor edi? Barakalla, qizlarim. Xo'sh, Maqsudova, qani, ko'rsatib yuboring siz ham. Aha. Oh, Daston, no, Inomjon bolamki bugun juda chiroyli chiqibdi shekilli. Maktubmi, sumkami? Sumka, barakalla. Yaxshi, endi bu ishlarimizni, taqdimotimizni doskada o'tkazib olamiz.